Boshida yeb ko'rib, keyin olib turibdi endi. No way. Zo'rmi? O'ldirding. Men go'sht olinma. Kolbasa. Kolbasa olaman. Mana bak gel tutdi. O'tgan kun video chiqardim. Xabarlaringiz bo'lsa, 1+1 aksiyasi, yana kolbasa birini olsang, yana birini qo'shib berib turibdi yana ukamiz. Masalan, yangi yil tashkilotchi bo'lsangiz, jo'ralar bilan birinchi nov kerak. Kolbasa kerak, yana Shahzod yana kelasizlar. Hozir ikkinchi mestan. Sosiska kerakmi? Yana Shahzod yana kelasizlar. Keyin yana sir, mayonez, nov salatlik uchun nov kerak. Yana Shahzod yana kelasizlar. Sosiska ham undan ham qo'shasan, a? Bundan 10 3 poyi bor. 10 3 poyi. O, sosiskani ham yana 10 3 poyi yana. Durishini shunga 28 ming so'm beradi yana. 25 ming so'm pul oladi. 25. Ikkisi. Ova. Bundan tashqari bu yerda mana Shahzod ukamizni bu yerda 3 mestrasi bor. Keyin Hasan bozordan necha metr? Undan 3 2 metr. Hasan bozordan 2 metrasi bor. Bu yerga kelsangizlar ham topib bilasizlar, bu yana Qum bozordan top. Ishga qaysi bozorga borsangizlar, Shahzod ukamiz topib beradi. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun G'azovat bozori, yana dehqon bozorindamiz. Yana Shahzod ukamizni bozordagi mestasına keldik. Kolbasalar mestasına. Yana bak gel tutdi. O'tgan kun video chiqardim. Xabarlaringiz bo'lsa, 1+1 aksiyasi, yana kolbasa birini olsang, yana birini qo'shib berib turibdi yana ukamiz. Qo'shaymi? Yangi yil aksiyasi. Bunda qo'ying. Qo'shib beramiz. Bundan so'ng buni qo'shamiz 35 ming so'm bo'ladi. Aha. Kapchonka bu чистый aka. Zo'r. Beraymi? Hammasi original narsa yana. Optum baho optum. O'ptum baho bo'lib turibdi yangi yil aksiyasi. Beraymi? Birini olasiz, birini qo'shib beramiz dedi. Qaysini aytdim? Buni 60 ming so'm berasiz, ikkisini beramiz. Bular rozmet. Bular kilo qo'yiladi, bular qo'shiladi. Bu bundan qo'shiladi. Birini olasiz, birini qo'sha 35 ming so'm bo'ladi. Bu 60 ming so'm bo'ladi. Ikkisi 2,5 kilo beradi. Buni kilosi ne demek? Qaysi? 90 ming so'm kilosi. Buni ham qaytib beradi yana. Buni olib qaytamiz emmish. Nav kerak yana aka, keling, optum baho bizadan emmish. Siza beraymi? Masalan, yangi yil tashkilotchi bo'lsangiz, jo'ralar bilan birinchi nov kerak. Kolbasa kerak, yana Shahzod yana kelasizlar. Hozir ikkinchi mestan. Sosiska kerakmi? Yana Shahzod yana kelasizlar. Keyin yana sir, mayonez, nov salatlik uchun nov kerak. Yana Shahzod yana kelasizlar. Birinchi Shahzodni bozordan yana bozordan kiraverishsa, birinchi o'zi durtdi yana o'zi. Bo'ldi, o'rayim solamiz sizga birini. Bo'ldi. Undan tashqari bu yerda emas ekan, messa ichondan bor, do'kondan bor, bu yerdan bor. 3 yerda bor messasi. Buna berib kelib odamlar. Odamlar yana kelib turibdi. Aksiya bor. Akşam YouTube'da kommentariyada yazıbdılar, bo'lishi mumkin emas, borsak qaytarib beradi, aksiya tamom bo'ldi deb aytadi debdilar. Yo'q, aksiya davom etib turibdi, yangi yilgacha. Bo'ldi. Keling, keling, aksiya o'tdini optum baho, keling. Sosiska necha kilo o'shalar? Sosiska ham undan ham qo'shasan, a? Bundan 10 3 poyi bor. 10 3 poyi. O, sosiskani ham yana 10 3 poyi yana. Xohlasangiz tovuqcha, xohlasangiz mol yana. Keling beri aka. 12 poyi, 10 tam 15 berasiz 2 poyi. 2 4 6 8 10 12. Senda poysiz vaj yo'q ekan, a? Hamma o'zi qo'shasan. Yana. Xudo xolasa xalq aziz oldu. Agar yo'q. Yana yanında yana Sabohat akamiz ham turibdi yana. Malakola, Mayonezler, mayonezlar, qaymoqlar, hang. suxariklar, mana Suxariklar, hamma narsa bor. İnan tomatlar. Siz yani shashliklik ma'lumotlar hamma narsa bor siz, hang? Ma'lumot ataman dedi. Hava. Ha, zo'r gap. Shahzod mana shu Rozmitobdan bir chakan yangi yil aksiyasini bahosida o'lchab berasan menga. Qancha so'm bo'ladi ekan? 115 beraver, 118 ming so'm bo'ldi. Buni 1,5 kilo berasiz. Men buni kolbasa bilan qishdan chiqaman Shahzod. 1,5 kilo berasiz. Mana desin, 1,5 kilolik kolbasa yana 115 ming чистый halol go'sht, ha? Rozmitobda yana. Onda şirin basetgan. Bunda shirin ham bor yana. U arzonroq bundan, ha? Dim zo'r. Kapchonka bor. Sen bir yandan içandan mı İstanbul dedin mi sen? Andalos deyilən. Andalosu göstər. Andalosu baxasını Andalos ekan. Bahasını göremiz. Kana koy kana. 43 tuttu şuna duruşuna 40 ming so'm beraveradi. Ha, ana. Bundan ham qaytiladi. Masalan, tarazida ko'rsatilgandan keyin ham qaytiladi ekanda. Bunun duruşuna şuna 28 ming so'm beradi. Oo, duruşuna. Qo'shib beramiz. 28 ming. Молодец. 35 ming so'm pul oladi. Ikkisi 35 bo'ladi. Sana Чесночный kolbasa bor. 25 ming so'm pul oladi. 25 ikkisi. 25 ming so'm bo'ladi. Ana surat tutdilar xalq, ana surat tutdik. 25 ming. 25 ming so'm bo'ladi ekan ikkisi. O'ta original narsa. Kan argı boramizmi? Yetti Ko'rsatamiz. Hey, assalomu alaykum. Nechisiz og'a? Dum yomondan dedi bu. Hali bu bozori boshlanishi bu. Endi azonki bozor bu. Hali xalq endi kelib endi netadi bu yerda. O'zi ham 3-4 bo'lib turgan vaqtga kelishim kerak edi bu yerga. Ina Shahzod ukamizni ikkinchi messasi bozorda. Bozor ichiga kirgandan keyin bu. Bunda kasabxonalar yanında ikkinchi messasi yana. Bozor boshiga kirganingiz ham Shahzodni ko'rasizlar. Yine bozor ichiga kirganingiz ham Shahzod yana kelasizlar. Shu aksiya, shu narsa shu. Shu tovar. Shu shuna kelaverasizlar. Yana Shahzod yana beraman. Shahzod 3 yerdan o'zingni tutmasa. Keling aksiya tog'a. Bira-birina. Hozir bu yerdan do'kon ham ishlab turibdi. Ha? Do'konim olasan bor. Hozir do'kon ham ishlab turibdi odam. Do'konim olasan. Bu ikkinchi mesta kasabxona yanında. Bundan tashqari bu yerda mana Shahzod ukamizni bu yerda 3 mestasi bor. Keyin Hasan bozordan necha u yoqdan 3 2 mesta, Hasan bozordan 2 mestasi bor. Bu yerga kelsangizlar ham topib bilasizlar, bu yoq Qum bozordan top. Ishga qaysi bozorga borsangizlar Shahzod ukamiz topib beradi. Yana YouTube'dagi non videoni ko'rib kelibsiz, ha? Ha, birini olsa birini qo'shib beradi degani kelib turibdi yana. Kanımdan keseyim onu. Zahuniyeti bir təmini görelim onu. Qaysiından yeysən? Qaysiından? Kaysından desin yaxşısından keseyim askına. Oy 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 boldu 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 boldu. Alın. Elimi kes taşıma. Alın. Xalq başda yeyib ko'rib keyin tutdi yana. No way. Zormu? Öldürdüm ben göğüs alınma. Kalbasa. Kalbasa alınma. Bundan keyin Ay. Dahşat lekin yordi bu. Yasal, ne yapıyorsun? Ben Murat, Murat. Ey. Son keyif etti. İnan yek görüp keyin olasizlar ekan ha. Hem yek görüp olasizlar hem aksiya hem yani yanına qo'shmam beradi. Hem qandan ham bo'ytar ekan bu yerda. Bozordan ko'p Aziz hurmatli obunachilar, yana ko'rdingizlar, kelaverasizlar. Ben ama Instagram profili qo'yaverasan. Ha, Shahzod o'zining Instagram profilini qo'yaveraman. Bemalol girib, kundagi kunda videosini kuzatib boraverasizlar. Sog' salomat bo'linglar.